Assalomu alaykum. Xolislik va biznes Telegram va YouTube kanallarimiz a'zolari va muxlislari va bizni endi kuzatib borayotgan do'stlar. Oldingi videolarda ikki marta bu videoni bu jo'jalarni videosini chiqardim. Narxi aniq bitta to'xtamga to'xtalmadi. O'sha chala joylarimizni ma'lumotni berib o'taman o'rtoqlar. To'xtalmaganiga sabab xo'jayin bilan uchrashmadi. O'sha paytlari narxini o'zlari ham xulosa qilib chiqaravdinglar deyishdi. Biz bir narsa deyolmadik. Xullas o'rtoqlar 90 kunligiga bo'lishiga 3 kun qoldi yoshi. 3 kundan keyin 90 kunlik bo'ladi. Zakaz qilganlar olib ketishni boshlashar ekan. 90 kunligi 45 ming so'mdan belgilanibdi. 45 mingdan dastlabki olgan odamdan bo'lar ekan. E'tibor berasizlar shunisiga. Olgan odamdan bo'lar ekan. Jo'jalar sessiyasi yaxshi. Qiziqqanlarga zoti nima deyilganlarga zoti lomin sentdi hozirgi fabrikalarda boqilayotgan tovuq fermalarda boqilayotgan zotdan manzil Qo'qon shahrida o'rtoqlar telefon raqamlarini so'radik telefonimizni berishadi berolmas ekanlar biz aloqaga chiqolmaymiz telefonimizni berolmaymiz o'zingiz hal qilib o'zingiz gaplashib o'zingiz olib kelaverasiz klientlar deyishdi o'shaning uchun nomerlarni qo'yisholmadi o'zimni nomerimni yana qaytarib takrorlab o'taman o'rtoqlar 90lik 556 0033 Qo'qon shahrida 90lik 556 0033 abiyomga sotilar ekan shunisiga e'tibor berasizlar o'rtoqlar faqat iloji boricha oladigan odam telefon qilasizlar imkon qadar sababi telefonimiz kunduzi bilan band bo'ladi telefon zagruzkada bo'ladi rolda bo'lamiz ishimiz ko'p paytida o'shaning uchun erta matandan abedgacha telefonni ko'tara olmay qolishimiz aniqroq abeddan keyin xuftongacha bemalol telefon qilaverasizlar imkon qadar javob beramiz agar ko'tara olmay qolsak o'zimiz vaqt topib qaytaramiz o'rtoqlar tumshuqlari kesilgan jo'jalarga kelsak vaksinalar hammasi to'liq qilingan oxirgi sessiyasini olgan odam qiladi 120 kunligida 110 kun 120 kunligini ichida qolgan vaksinalari bo'lgan hozirgacha o'sha bronxit lasota bronxitlargacha qilinyapti holatlari zo'r sonini ishlatganiga soni salkam 7000 ta mani hisobim bo'yicha o'zi 7000 tadan oshiqroq kelgan betga baribir pateriya bo'ladi pateriyalardan tashqari 7000 tacha bor buni ichida zakaz qilinganlari bor bo'sh o'rinlar ham ko'p o'rtoqlar bemalol telefon qilaverasizlar yaqinroqda bo'lsalar kelib ko'rsatib ketishimiz imkoniyati bo'ladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar tushunmagan joylaringga aloqaga chiqasizlar imkon qadar oladigan odam qilasizlar degan umiddaman o'rtoqlar faqat abyomga sotishar ekan yana qaytarib o'tay 20ta 50ta sotmaymiz deyishyapti kami 500ta odam 500ta oladigan odamga ovora bo'lganimizga arziydi deyishdi holatlar mana o'rtoqlar shunaqa juda go'zal ratsionlarda boqilgan jo'jalar hozirgi kunda nima berilyapti hozirgi o'jinini ko'rsatib o'taman o'rtoqlar sizlarga hozirgi o'jini mana hozir ishchilarimizdan ham so'radim nima bu nima yem bu deb bu yerda mana bug'doyda yormasi ekan kepak ekan keyin baliqda atxotlarni pishirib o'shani aralashtirib tamlikor qilib berishyapti o'jiniga sog' bo'linglar salomat bo'linglar e'tiborlaringiz uchun rahmat